Befarosatlar. Mashina kimniki ekan? Maniki. Yo'l charchatdim, og'ayni. Yo'q. Yo'l charchatmadi. Yo'ldagi ishonchsiz hamrohlar charchatdi. Lekin baribir yo'lni davom ettirish kerak. To'xtab turgandan foyda yo'q. To'g'ri aytasiz. Olmaysiz. Rahmat. Qatga ketyapsiz o'zi? To'g'ri gap. Yuring, unda tashlab qo'yaman. Mayli.